Xuddi shunaqasidan kecha bitta kosmetolog oldi. Bir xil bo'lib qoladi. Menga bundan ham zo'rini olib bering. Mana buni ol. Kecha bitta o'rtog'imda ko'rdim. Undan ko'rib olgan deyishadi. Mana buni olsangchi. Kecha Dilnozni qo'lida shuni ko'ruvdim. Mana shu turib bir yildan beri olishni orzu qilaman. Hech kimda yo'q, hali olib kelib bering. Hal qilamiz. Qizlar, qaranglar, menga turmush o'rtog'im nima подарка qildilar. Umuman kutmagandim. Kerak emas endi, hidimiz bir xil bo'lib qoladi. Sizlarga ustalar nima qilyapti? O'zini xuddi bizidagi обои qilib qo'yibdi. Hammasini ship tashlaylik. Bizaniki bitta bo'lishi kerak, almashtiramiz. Qo'yliq massiv 5 ta joylashgan Maorif mavzesida uylarni metr kvadrati 650 dollardan ekan. Turing, qo'shnilardan oldin olishimiz kerak. Qo'shnilar qayerdan biladi joy borligini? Yuring, biza birinchi olishimiz kerak. Ana endi bizdan birinchi olishadi. Voy, Xudoga shukur, mashinam katta. Endi biz birinchi olamiz. Xudoga shukur. Da. Xavotir olma. Kutib olasan. Qizlar, xudo xohlasa, mana beshinchi farzandimni ham eson omon bag'rimga bosib oldim. Bu yer mani oldin tug'ib. Tug'ishing kerak. Tug'ishing kerak.